19 900, 39 900, 49 900. Ukam, narx qara, шоковый. 19 900 so'mdan Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan shunaqa sifati yuqori bo'lgan ko'ylakchalar. Material холодок bo'ladi, har qismida bo'ladi. 39 900 so'mdan qizchalarimiz uchun двойка lar, futbolka shortigi bilan. Narxlar вообще shokolad bo'ldi, o'rtoqlar. Bu tomonga o'tsanglar, bolalar uchun 49 900 so'mdan shortigi, futbolkasi bilan. Bu ham Xitoy davlatida ishlab chiqargan, sifati juda ham yuqori. Xarid amalga oshirsangiz bo'ladi. Do'stlar, bu tomon turgan budilar narxi 29 900. 1 yoshdan 4 yoshga topsanglar bo'ladi. Video ko'rishda davom etamiz. Assalomu alaykum, брат im. Do'stlar, bu tomonda 49 900 so'mdan тройка bo'ladi bu. Sumkachasi, futbolkasi и jins shortiga. Xaridni amalga oshirsanglar bo'ladi. To'liq ma'lumotni, lokatsiyani tushuntirib o'tamiz. Videoni ko'rishda davom etamiz. Do'stlar, lokatsiyaga kelsa, Chortoq yo'li, Qizil Metan заправка ni orqasida Amir oyoq kiyimlar fabrikasini hamma biladi. Amir oyoq kiyimlar fabrikasi yonida Amir Kids bolalar kiyim do'koni. Ma'lumot uchun telefon nomerini qoldiramiz. Telefon qilib to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi.